Allohga shukr qiling, bo'ladi. Qarzdorman men sizga. Yo'q, unaqa qilmang, unaqa qilmang. Yo'q, sen unaqa qilmanglar. Unaqa qilmang. Yo'q, yo'q, mayli, unaqa qilmang. Sen yig'lamang. Bir akam bo'lib qoldingiz. Qishloqda odamlari juda ham zo'r, juda ham muomalalari yaxshi. Bir ochiq ko'ngil insonlar ekan. Nurobod tumanidagilar bo'lsa, biz ko'rgan bo'lsa, kommentariy yozib qo'yinglar. Juda qishloqlaringiz zo'r. Lekin hech kim yashamaydigan joylar. Mana endi buni ishlab qaytarishimiz kerak. Yaqin xabar endi. Aka, men bitta narsaga nima qildim? Agar bu eshakda otda minib yurgan odamni haligi umurtqasi beli anchagina taqot bo'lar ekan.
Ali moslash bo'lar ekan-a. Hozir qaysi qishloqdamiz aka? Tim. Tim qishlog'ida. Sohibaga chana qancha bor? 25. 25 km. Shu qo'ylar hozir nechta qo'y boqyapsiz hozir? 700 ta. 100. Ha, 100 ta. O'zingizkimi yoki yashi qishloq odamlarinikimi bular? Ha, shu boyni qo'ylari. Ha, yaxshi aka. Oylik oylik ishlaysizmi endi oylik beradimi? Qancha oylik olasiz aka? 50 ta. Qancha? 50 ta. Kuniga 50 ming so'mmi? Ha. Bola chaqalaringiz? Bor. O'g'il qizlaringiz bormi axir? Ular nima qilishadi bu yerda endi? Ha, ishlagan bo'lsa-da, lekin bu yerda qishloq turmaydi. Siz bilan xolam turadi xolosmi? Ha, xolangizga tashlanib, yo'lda ketishdi. Ha, yo'lda keldim, mana shu yerda ishlaysiz. O'zi qayerda uylaringiz? Uylaringiz qayerda o'zi? Timda axir. Ha. Mayli, rahmat. Lekin juda ham anchagina uzoq yo'l ekan. Nimalik, adirli, dashtli yo'llar ekan. Lekin juda yaxshi, havosi yaxshi. Ha, bu yil yaxshi bo'ldi-da, bo'lsa ham bo'lmaydi. Ashak yo'q. Mana karak qo'ydi. Mana karak. Ha, o'zi mol qo'yganmi? Mol qo'ygan, yaxshi semib turadi. Ha, chaqa bo'lgan. Matoga rahmat. Charchamay sog' bo'ling. Ko'rsamiz ismingiz nima? Faqat aka, sog' bo'ling. Ishlaringizga omad. Rahmat sizga. Aslari mana shunaqa bir yaxshi insonlar ozgina bo'lsa ham ularga suhbatlashdik. Shunaqa aslari. Lekin yo'l juda ham uzoq ekan. Sog'lig'ingizga savollar ancha bor yana. Videolar qiziq bo'ladi, ko'ringlar, iltimos qilaman. Nurobodliklar bo'lsa, Tim, Sepki, Sohoba qishlog'idagilar bo'lsa, kommentariyga yozib qo'yinglar mana. Furqat akam tanigan insonlar bo'lsa, albatta kommentariyga yozib qo'yinglar. Sarvar deyim ana kunuzdagi shikoyatda sarvar. Rahmat. Aslida mana sinimiz haqida hayotda mana bu valik videoda tashqari joylab qo'yaman. Azlarim shunaqa joylarda mana qizlari bilan shu haligi nima dedi? Karak degan bir o't bor ekan, mol qo'ylarga, echkilarga juda ham yaxshi yem bo'lar ekan. O'zi karak o'ti ham o'tgan yil yaxshi bo'lmagan ekan. Bu yil yaxshi bo'pti. Shu mana joylardan kelib yig'ib, terib mol qo'ylarni boqishadi. Xudo xolasa boylarni hali xursand qilamiz. Bu sirg'imi? Sirg'a. Uyda bor vaqtda mana tan. Hozir mana shu tikonlikni olib ketyapsizlarmi? Bizda buni nima deydi? Lekin ko'z tikon deymiz buni biz. Qo'y tikonlik bu, qo'y tikon deyiladi. Ko'z tikan. Ko'z. O'jamon kiraligin kirsa. Bizda buni qo'yibdi bu qo'y yedimi? Qo'y yedi. Buni hozir etgan bilan birdan bermaymiz qo'yib. Qo'yni tilini jara qil jara. Buni kamaz bir bostiramiz oyog'iga. Yana boshqacha o'tlar ham bor ekan-ku. Lekin masalan ham shahzodami? Maskich bergan qizimizmi? Ha, maskichni aytgan qizim. Valiga assalom. Qalaysiz qizim, yaxshimisiz? Siz mana maskich mingazingizni ko'rib keldim-da. Azlari mana maskich mingan shahzoda mana ayasi bilan ko'rdingizmi? Necha yoshdasiz qizim? 12. 12 yoshda maskich mingan. 20 yoshga borganda xudo xolasa haligi
Ben Mercedes'le mi yürüyorsun da kalırsın? Bu nasıl altın çıkıyor değil mi? Yıldızhan. Yıldızhan mı bu? Bana geldi, sizdeki zurnası da bir deme kızım, bu da kalırsın. Bir de bu oraya da gelin ki oraya bizim. Birileriniz kemin görsün. Bunu hatta neyse gitsin. Hani? O zaman bunu okuyup orası vermem. Hah. Ortalıkta biz başlıyoruz. Hani üç çöpkenler istedik. Şura? Çekmolar istedik. Yok, yok. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bunlar vadide, şu hale gibi bizde köz tükyon, kuy tükyon dedi, köz tükyon dedi. Tükyon değil, nesilde bulur ki bana bunu kalmak sana. Bunu, bunları kerrek diyerekken, şu mol kuyuge. Fakat bunu kurutup, ezip kim verirler. Bizde bunu köz tükyon değil, biz hali ilim sırrını bağırdı. Aldın gibi paytlarda, yeşiydi, nemesi ki, ilip boyulardı, köz tükyon mesajındı. Şuna kadar nesilden bana. Assalamu aleyküm. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Siz mi yardım ediyorsunuz? Ha, yardım edecek bir şey. Bir de kıyılarda bir de periyodun kumuşlar var, yardım edecek. Hala bor mu akıllı mı? 150 oldum da. 150 litre oldum mu? Ha. Alagi mana sahobada uni oldi yana Sepki qishlog'i bor ekan. Necha kim isiz? Gapirmaysizmi? Yo, rahmatlar. Yaxshi qiz ekan. Sizga zo'r o'yinchoq bor. O'zingizdan ham ko'p. Turalasmi ish qilib? Asha to'g'iz olib kelgan sizga o'yinchoq. Azaqa shu xushchalik o'tirasiz. Bo'ldimi?
Mana bizning shogird bolalarimiz Abduxaliq, Xurshidbek. Har doim ko'mir tarqatganimiz ham biz bilan birga. Bolalarimiz albatta yordam beradi, xudo xolasa. Xurshidbek, shoshilmanglar, Abduxali. Shoshilmang, tepadagi nima bo'lsin? Quyosh ham chiroyli bo'lib o'tyapti mana. Quyosh chiroyli bo'lib o'tyapti. Rahmat sizlarga ham rahmat. Go'zal shuncha yil bosib keldingiz mana. Yo'q, ashta olib kelavering. Olib kelavering. Toshkentdan? Yo, biz Farg'onadanmiz. Vodiy. Vodiydanmizda. Mana bu Vremenka uylarida bular. Shunaqa biz Qashqadaryoda ham shunaqa uylar ko'rganmiz ko'p. Men aytdim fermasi bor ekanda, shu fermani qaragan odam bu yerda yashaydi. Ha, ha, shunday. Fermani qaragan odam bu yerda yashaydi. Hozir O'g'iloyda o'zini uylarigan boramiz, aytlar boshqacharoq, lekin to'g'risi juda ham bir bepoyon joylar ekan, azizlarim, juda katta joylar ekan. Nurobod tumaniga mana birinchi marta kelishim. Atrof tog' mana. Odamlar ham bir ajoyib, bir yaxshi insonlar. Rossiyadan ham bizni kuzatib boradigan Nurobodli ukalarimiz bor, opa-singillarimiz bor, akalarimiz bor. Ular menga telefon qilib, ular ham iloji boricha mana qo'llaridan kelgancha ehsonlar qilyapti. Alloh rozi bo'lsin barchalaringizdan. Izroilda mana juda ko'p bizni ko'rib turgan insonlar ixlos bilan bir qo'ygan videolarimiz ularga ma'qul kelsa shu insonlarni ko'rsatib beryapmiz, albatta yordamlarni ayamayapti. Buni juda ham xursandman. Shu yordamchi mana ukalarimiz Xurshidbek ham Abduxaliqdan mana shu biz bilan birga bo'ldi. Biz bolalar bilan ko'mir toshirdik siz bo'lsa Abduxaliq. Ha, ha. Ishda ko'mir toshigandik. Ko'mir tarqatdi. Bolalar ham bor ekan. Biroz qo'yib kesinchi. Shu qo'ylar bo'lsa ko'rdingizmi axir? Men hal kelishga qo'ying deymadim. Kim aytdi, qo'yingiz aytdimi? Qo'yma aytdi, uni mamasidan aytdi. Bu juda kichkina emasmi sening bular? Bilmayman, hal ko'rganmi? Kichkina yo'q. Kichkinada bular nima degan? To'ra oylik degan nima galiga bemalol bo'lib yuradi. Mana ko'raveringiz. Ko'ryapman. Ertaga bozorga chiqamiz. Ha, bozorga. Sizlarga yoqadigan olib yursiz. Qo'zi yo'q vabshe. Yo, bular qo'zi sening. Bundan keyin yana bolani 1600 1700 deb yuboradi. Ha. Ertaga bozor bo'ladimi? Bo'ladi, ertaga mana bo'ladi.
7 da bo'ladi. Ko'rayli cho'l. Shu 7 da ham soat 6 da boshlansa 7 8 o'tiramiz. Uzoq joydan qaytib ketgan. Qaytib bo'ladi u bozor. Bozor bizga imkon. O'zi sizgimi qo'y? 100 orqasidami? Yaqin joy ekan ku. Ha bu ertaga ko'proq olib chiqishadimi axir? Olib chiqadi. Chiqsa topamiz hozir kelsinchi bular juqib kichina qo'ylar. Ko'rsam men hali ko'rganimcha o'zim kelganim yo'q. Zahro xonimisi, Yunus xonni yana boshqatdan qo'shib qo'yamiz qizlar. Voh, bu mana qizlarimiz, asarlarimiz. Alaykum assalom, sizlar yaxshisiz. Bo'ldi, yig'lamang. Ha, mana sizga qo'yamiz. Asar qizlaringiz yaxshimisizlar? Mana xohlasa rahmatli yaxshisizlar. Bularni ko'rdinglar da mana hozir boshlatdinglar. Bular bo'lamiz. Men qizimga va'da bergan narsalarni. Bular toshlar ichkariga bo'lsa, bu qizlar. Alloh razı olsun hammalaringizdan, birlaringizga beng bersin. Dünya tırgınca tırgınlar bağlar sizini görüyorsunlar şu sağırla izzet kıp gelsinler sizler Allah izzet kısın Allah razı olsun Kaç kızım size verse yeken bunu Yıldız Koy'a verelim ki ben ait oldum bana Yıldız Koy kızım bana Asal kızım o yüzden pek satayım ben Sal kütar o adam Az mı kütar? Sal kütar Sonra Hadi bakalım onu oturak Tuh kızım Gelin açı verelim bana Tuh tatlı Ot veriyor değil mi? Bırak, oparamayla, oparayla. Allah razı olsun, hammalar. Bana, çok tatlı. Hak ettin o Hani Yıldız Kon, bunu opaya vereyim. Bana bunu sıkıtan o adamı. Bu yüzden kızım bana yok Bir daşta yatırdım, kanada borcunu görüyorum. Hani elini çıkartıyorum. Hani elini çıkartıyorum. Hani elini çıkartıyorum. Hani elini çıkartıyorum. Hani elini Sizlerde buldu, sizge buldu. Yine bu nasıl? Bu kızım gibi bana. Bu kızım gibi bana bu nasıl? Yine opası, yok bu opası gibi. Sizge vermedin mi kızım? Sizge verdin mi? Kanlı mı? Yüzü sonu gibi buldu. Bu bana şahsı oda gibi bana. Öyle çayını. Bana bunu yine bunu... Top topizle gibi yedersin indi gelersin indi bana bilerde top topa gibi yedersin adı mısın? Ben gelsin. Ne var değiş gerek sana Rahmet. Kişkin toya gibi yedersin adı. Bir tane kişkin toya gibi. Var mı bir gelip de rahmet ettin de. Rahmet. Oldu oldu oldu. Yine bana yaptı. Kızlar da. Açan kızlar fazla. Ben gidelim. Fayda sizlere hamleler izgen bana gelin. Yine Ana bunu çalıp şimdi kişi toyge oyuncak oldu. Bunlar bir de orası var. Bunlar bir de bunu alayım.
Azlarım bunu Qo'qonli hojona berib yuborgan, doim aytaman, shu Toshkentda hali kim ishlab chiqargan fabrikasi bo'ldi. Kim kechiklar bo'lgan, yangi shu qizlarimizga mana futbolchilar singan paytda, bular o'yinlar bo'ldi. Bu yerda qizim bilan bir paketdan berdim. Bularni ham hojona berib yuborgan shu o'zining fabrikasidan. Bular ham mana qizlarim. Bular sizlarga bular. Mana kichkintoyga, mana kichkintoyga, mana kichkintoyga beraylik. Mana. Mana. Mana qizim mana sizga bu. Bu opasiga mana. Rahmat. Endi shuncha narsalar hammasi sinf sizlarga, kiyim-kechaklar, ayol narsalar. Endi sizga Janubiy Koreyadan qizim bor bilasiz, hali Janubiy Koreyadan qizim nima berib yuborgan. Shuni Dubayski abaya degan narsa bor ekan, sinf ikkita siz ikkita baytda. Shu sarpo berib yuborgan, buni endi shu qizim Aliyorani duo qilib chiroyli etib yuborasiz. Mana sinf bu sizga mana. Rahmat Alloh. Sizlarni qanday qilib ishlab kelsin, birlariga ming bersin, dunyo turguncha tursin. Alloh rozi bo'lsin, farzandlaringiz huzurini qilsin. Azlar mana shuncha yo'l bosib keldik, shu oltita qora ko'z mana, oltita qizaloqimiz. Ko'plab insonlar qo'llab-quvvatlashdi, mana birga bo'lishdi, mana qanaqa bir quvonchlikka mana bir sababchi bo'ldik. Shu bizni qo'llab-quvvatlab turgan insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Umid qilamanki, yana shu oilani, shu qizlarimizni hayotini ozgina bo'lsa ham imkonimiz boricha yaxshi tomonga o'zgartiramiz. Bularda bir o'g'il bola yoki boshqa bo'lganda ham biradagi o'zlarini o'zlari eplasa bo'lardi, lekin ayol bosh bilan mana yetti ayol boshqacha quvonch bo'lyapti. Xudo xolasa hali ertaga yana sovg'alarimiz bor, uni ko'rib ko'ramiz. Rahmat sizlarga. Sina mana boshimiz yerga tegguncha ta'zim qilamiz. Bular oyda. Boshimiz yerga tegguncha ta'zim qilaman sizlarga, bolalarim bilan rahmat sizlarga. Dunyo turguncha turgansizlar, sizlardan qaytsin Allohdan qaytsin. Shu yetimlar xizmat qilib kelibsizlar. Rahmat sizlarga hammalaringizga. Birlaringizga ming bersin. Bolalarimni quvonchiga sherik bo'ldingizlar. Xursandchiligini qarang, emoschani ham. Qachonga qarasizlar bular endi? Mana shu ancha bo'lgan. 3 oy bo'ldimi? Ha, 3 oy bo'ldim. Rahmat sizga. Lekin bular ham hammasi qarzmi bular? Hammasi. Bitta narsa bo'ldi bular. O'g'il opam. Ha, demak jami 11 million? 11 million 5 yillik to'lov. Bu g'azab uni vaqt bilan uzib beramiz. Endi nima qilib turasiz? Mana nomerimni berib ketaman sizga. O'tiring. Gaplashib ketamiz. Sizlar uchun yo'qlar 11 milliondan ziyod qarzi bor ekan. Endi buni nasib qilsa uzamiz. Ertaga yana bir boshqa biz o'z ishlarimiz bor. Bu xolis. Bu kechagi mana nima qildingiz? Maskis minadigan shahzoda qizimiz mana. Kichkintoy bilan-a? Kichkintoy qizimiz bilan.
Sho'rlar yaxshi. Qishloqdagi mana bir kun mana azlar. Qishloqdagi juda ham sog'inganlarga qishloqlarda o'zimiz qishloqlarimizda mana shunaqa. Xush bezerikmayapsizmi? Yo'q, mana. Bo'ldi, g'izonim. Bu kichkintoyimiz. Eng kichnasi Imona. 1 1/2 yoshmi? Turibdi-da. Daraja. Issig'i bor ekan-da, isitmasi bor ekan. Dori ichyaptimi? А sakkizta bormi? А u chiqmayapti-yu baqa. А shu nimaga chiqmayapti? Tuttami? Ha, 3ta bor ekan, 3ta. Xursandmisiz? Qanday ekan sahoba? Xo'p, xolasa. Yaxshi ekan. Yaxshi ekan. Kattaroq ochitsa. Shuni kattaroq ochib qo'zlarni olyapmiz endi 660 mingdan. Endi bunaqa hali qari qo'y olgimiz kelmadi, to'g'risi. Siz ham masalan 10 million bo'ldi. Mana 10 million bo'ldi. 10 million. Taqani berish. 2 3 5 18 million ekan. Hozir yana 1 million 800 ming so'mi? 30 ta bo'lyapti. Shunda Farhodjon. To'xtalasiz. Nasib bo'lsa o'qishlarga kirib ketsa bor-ku men qizlarim ham shunday savob qilib ishlar qilaydi. Nasib bo'lsa kirsin bolalarni. Sizlarga boshlanib yerga tekkancha ta'sim qilaman. Yo'q, yo'q, Allohga shukr qiling. Bo'ladi. Qarzdorman men sizga. Yo'q, unaqmi. Yo'q, yo'q, seni unaqmanglar. Unaqmang. Ota bo'lsin. Yo'q, yo'q, mayli, unaqmang. Seni yig'lamang. Bir birga akam bo'lib qoldingiz. Yo'q, yig'lama, yaxshi insonlar bor, singlim. Ular hammasi xudo xolasa sizga yordam beradi. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, singlim, yig'lamaysiz.